Avvalambor assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan muxlislarimiz va obunachilarimiz. Bugun men sizlarga Gurzuvoy mashina narxlarini ko'rsatib o'taman. Surxondaryo viloyati Denov moshin bozorida Isuzu, Kamaz, Zil, traktor, Gazel narxlarini ko'rsatib o'taman. Marhamat, videoni boshladik. Videomiz yoqsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Ruxsat bergan mashinalarni videoga olib ko'rsataman aziz obunachilarim. Birinchi videomiz Isuzu avtomobili. Aka, Isuzu nechinchi yildi bu? 2012 yilda oxiri ekan. Necha tonnali edi aka bu? 5 tonnali. 5 tonnali ekan. Motorlar qanday edi aka, zakonmi? Ha, zavodski. Hozir holatini ko'rsatib o'taman. Aka, temir metal nechta qo'yilgan? 4 ta 100 talimi? Salon ichlari. Aka, probe qancha yurgan probe? 144 ming parami yurgan ekan aziz obunachilarimiz. Mana temir metan gazlari bor, ballonlar holati ham a'lo. Ikkita uyonga temir metan gazi bor aziz obunachilarimiz. Holati mana shunday. Isuzu avtomobil, Isuzu so'ragan muxlislarimiz bo'lsa marhamat. Yo'q, bolalar ham toza, metallar bor, bak ham bor. Aka, sizni necha pul baho qo'yapsiz endi? Necha pul baho qo'yapsiz narxi? 240 million so'm baho qo'yapsiz. Savdo bo'ldimi aka, yo'qmi? Ha, 200 bo'ldi. 200 million so'm bo'ldi. Endi necha pulga sotmoqchisiz? 210 million, 220 million? Kelishib gaplashasizlar. Telefon nomerini ayting aka. 91 lik 99 98 39 39 shakamizga bog'lanasizlar. Shunaqa Isuzu avtomobili bor, kelishtirib beradilar. Isuzu avtomobili ikkita bor ekan, uyda ham yana bitta bor. Agar klient bo'lsa gaplashasizlar, kelishtirib beradi. Ikkinchisi 2014 yil ekan, 2015 yil ekan, uzr. Holat mana shunday. Bu ham 5 tonnali aka, bu ham 5 tonnali, 2015 yil, holati shunday, xuddi mana shunday ekan. Marhamat, Kamaz avtomobili. Aka, bu Kamaz yili nechinchi yil? 2004 yil ekan. Yevro Kamaz aka, yili yangi ekan. Yevro 2 ekan. Motor, karabka, zadnoslar qanday edi aka? Zakon turbo. Zakondagi turbo kompressor ekan. Xo'sh, holatini ko'rsatib o'taman aziz obunachilarim. Oldi qismi bu. Yevro Kamaz ekan. Balonlar aka, bez kamermi? Balonlar bez kamer, holat yangi. Aka, 6 ta bu yangi, 6 ta yangi metani bormi? Metan gazi 6 tadanmi? 6'dan 12'de. 6'dan 12'de iken metan gazı. Balonlar bana iken holatı, bez kamer, resorları. Zapaska balonlar ham bor. Holatı bana şimdi az alınışlarımız. Yoksa ki çok bağlanırsızlar. Nomer Jizzaxniki bo'lgani bilan oldi soti bo'lgan general davnos bor. Kelishtirib dokument qilib beradilar kelishsalaring puliga. Mana bu yonga ham 6 ta metan gazi bor. Aka, bu oldi soti bo'lgan, general davnos bor. Salon uchun ham ko'rsatib o'taman. Kolonkalar qo'yilgan. Xaladinliklari ishlaydi. Xaladinliklari ham ishlar ekan, bu yerga xaladinliklari bor. Hozir salonlar ichi span qo'yilgan, torpedalar qilingan, manifoldlar bor, pravilari hammasi ishlaydi. Ishqilib qilingan Kamaz avtomobili, Yevro Kamazda cho'tki qilingan. Holati mana shunday. Aka, necha pul deyapsiz buni narxini? 40 ming dollar baho qo'yapsiz. Yevro Kamaz. Yevro 2 mi? Yevro 2 konsernerlari bor. Bort uzunligi qanchalik? 620. 620 aka, 40 ming dollar baho qo'yadi. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Yo'q. Savdo bo'lmagan ekan, kelishtirib beradi. Birinchi bozor Toshkent akamizni. Telefon nomerini ayting aka. 97lik. 97lik. 550. 550. 08. 08. 00. 00. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradilar. Xaladinlik Kamaz konsernerlik.
Marhamat, traktor avtomobili. Denoda bitta traktor bor ekan. Shuni sizlarga ko'rsataman. Bitta kirgan ekan bugun. Xo'sh, aka traktor yil nechinchi yildi? Belari 80. 2005-yil ekan, yil yangiroq ekan sal. Xo'sh, motor, karobkalar qanday edi aka? Motor, karobkalar, motor qilingan. Ha. Karobka zadnomasi ochilmagan. Karobka zadnomasi ochilmagan, motor qilingan ekan. Balonlari yangi. Holatini bir ko'rsatib o'taman. Mana kaza o'rinchilarim. Yo'qsa telefon qilib bog'langiz, traktor so'raganlar muxlislarimiz bo'lsa, balonlari yangi. Belarus 80 traktori. Kamper sirlari bor, o'zini-o'zi damlaydi. Aka, buni nimasi bor? Chizili bormi, piligi bormi? Buni shu turish sotiladi. Shu turishi necha pul deydi aka bu? 120 million so'm baho qo'yapti. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Savdo bo'ldi. Qancha bo'ldi? 85 millionga savdo bo'lib bermabdilar, 120 million so'm beryapti. Kelishtirib beradilar savdo qilsa. Necha pul endi sotishniyatingiz bor endi misol uchun? Sotish 100 milliondan oshsa sotar ekan traktorni. Xo'sh, telefon nomeringizni aytaboring aka. 99lik 423 0989. Shu akamizni bog'lanasizlar, 100 milliondan oshsa sotar ekanlar. Balki gaplashasiz, 100 millionga ham 90 millionga ham, 90 milliondan so'ng qimmat narx, chunki bitta traktorda o'zi shuncha inson qimmat, endi egasi 100 million deyapti. 85 millionga ham qanchagadir bermagan ekan. Yo'qsa telefon qilib bog'lanasizlar. Holati mana shunday. Talablarga binoan gazel avtomobili. Aka, bu gazel yili nechinchi yil? 2012 yil gazel avtomobili. Xo'sh, motor, karobka, moslar qanday? Hamma yeri kak bo'lishini boyovoy tekshirib ko'rish olishi mumkin. Boyovoy aka, qancha probeg yurgan aka? Probeg 272 000 probeg yurgan, halol probega 272 000 km. Tuzilig'i qancha aka? 420. 420 ekan, holatini ko'rsatib o'taman. Qancha yuk oladi aka bu? Zavod qo'yini bilmayman, bu bilan yurib ketyapman. 100 talimi temir metan bu? 115 talik ikkita. 115 talik ikkita temir metan bor. Zavodiga 250 yuradi, karobkaga 300 yuradi. 300 km yo'lga ikkita metanni to'ldirsangiz, xo'sh, 3 tonna yuk oladi dedingiz aka? Ha. 3 tonna yuk olar ekan, holati mana shunday. Aziz obunachilarimiz, Rossiyada muxlislarimiz bor, kommentariya yozgan, gaz so'ragan uchun marhamat, gaz uncha kirmayapti, bitta ikkita kiryapti. Ruxsat berganligini olyapmiz. Holati mana shunday. Salon ichini ko'rsatib o'taman. Marhamat. Mana salon ichlari. Aka. Necha pul baho qo'yasiz bu gazelni endi? Necha pul baho qo'yasiz puli? O'zim endi 120 ga olganman. 120 ga olgansiz. Talashib tortishib yotmayman. Ko'rsin, tekshirsin. 100 ni ravna bersa beraman. 100 million so'm bo'lsa ravni sotar ekanlar. Telefon nomeringizni ayting aka. 97lik 785 50 28. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradilar. Marhamat, Zil 130 Gruzov avtomobili. Xo'sh, aka, yili nechinchi yildi bu Zilni? 90-yil. Motor, karobka, zadnomaslar qanday edi aka? Hamma tomoni qilingan. Hamma tomoni qilingan, cho'tka avtomobil ekan. Nechta temir gazi bor? 8ta. 8ta temir gazi bor ekan, metan gazi. Holatini ko'rsatib o'taman. Balonlar holati o'rta. Mashina qayerdiki aka? Savollaringizchi. Mashina Denovdiki ekan. Azoblantlarimiz yo'qsa telefon qilib bog'lanasizlar. Metan gazlari bor. Balonlar ham holati o'rtacha. Aka, bo'rt tuzunligi qancha bilasizmi razmerini? 420. 420 ekan bo'rt tuzunligi. Ikkiyonga ochiladi bo'rtlari. Usti tent. Muxlislarimizdan so'ragan uchun marhamat. Kamchiliklarimizni oldindan o'zi so'raymiz, aziz obunachilarimiz. Aka, necha pul baho qo'yasiz buni? 90 million so'm baho qo'yapsiz.
90 milyon so'm baho qo'yaptilar, zildi. Bu endi savdo bo'ldimi yo'q aka? Savdo bo'lyapti. 70 millionga berasizmi yo'qmi klient bo'lsa misol uchun? Beramiz. 70 millionga berishim mumkin, yana savdo qilsalar kelishtirib ham beradi. Telefon nomeringizni ayting aka. 90lik 645 46 10. Shu akamizni bo'lsa, shunaqa zil avtomobil bor Gurzabay. Holati a'la darajada. Mat talablarga binoan ISUZ avtomobili. Aka, ISUZ'ın yili nechinchi yildi? 2012-yil. Qancha probeg yurgan? 3500 yurgan ekan. Temir metani 4 ta bormi ustalik? Motor karakola zakon nima ekan? Zakonni holatni ko'rsatib o'taman aziz obunachilarimiz. Salon ichlari. Balonlar yangi. 6 ta balon yangi ekan aziz obunachilarimiz. Aka, bu 5 tonnalikmi sizga? 5 tonnalik. Aka, 10 tonni yuklab ketadimi bemalol? Benim abi 10 tonni 12 tonni ham olib ketar ekan. Holat mana orqa taraflari. Aka, Denov dizelmi bu? Isuzumi? Denovdan mi Isuzu deyman? Shorchini Isuzu ekan. Uzr boya dizelda yorgan uchun. Isuzu avtomobil shorchiniki ekan aziz obunachilarimiz. Yo'qsa telefon qilib bog'lanasizlar. Holatini ko'rsataman narxi bilan. Denovda mashin ko'p, chunki hali uncha o'rganishmagan internetga, shuning uchun hamma ham ruxsat beravermaydi aziz obunachilarimiz internetga o'rganishni, shuning uchun ruxsat berganlarini olib chaqiramiz. Aka, sizni necha pul baho qo'yasiz endi buni? 200 millionni baho qo'yasiz. 170 millionga berasizmi klient bo'lsa agar? 180 million. 180 million bo'lsa berar ekanlar. Telefon nomeringizni aytib o'ring aka. 91lik. 514. 46. 02. Shu akamizga bog'lanasizlar. Kelishtirib beradi va savdo qilasizlar aziz obunachilarimiz. Videomizni yoqtirsangiz like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Aka, Camaz yili nechinchi yil? 86. 86-yil. Necha tonnali aka? 10 tonnalimi? 10 tonnali. 86-yil 10 tonnali. Motor karavka moslar qanday aka? Hammasi qilingan. Balonlar holati. Aka, temir metani nechta bor? 6 ta yo'ng, 6 yo'ng. 12 ta temir metani bor. Nechtalik aka bu temir metani? 60 talik. Balonlar yevro balon qo'yilgan. Mana risorlar. Shunday kameralar bor. Bort uzunligi qancha aka bilasizmi? 6.30. 6.30 ekan bort uzunligi. Bu yon qismlarni ham ko'rsatib o'taman. Mana shu yerda bitta baloni eskiroq ekan. Qolgani yaxshi ekan aziz obunachilarimiz. Holati mana shunday, tevat tentlik. Kamas so'ragan muxlislarimiz bo'lsa, marhamat. Telefon qilib bog'lanasizlar. Aka, ichib o'taman kabina. Ochib yuboring. Salon ichlarini ham ko'rsatib o'taman. Spanli kabina. Torpedalar bor. Hamma narsa ishlaydi. Aka, necha pul qo'yasiz endi Kamaz? 150 million so'm baho qo'yadi. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? 150 million so'm baho qo'yadilar. 130 millionga berasizmi klient bo'lsa? 130 millionga berar ekan, gaplashasizlar. Telefon nomeringizni ayting aka. 91lik. 581. 01. 01. 59. 59. Akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradilar. Holati mana shunday 10 tonnalik Camaz avtomobili. Marhamat, gazli avtomobili. Aka, yili nechinchi yildi buni? 2008-yil gazel avtomobili. Xo'sh, probeg qancha yurgan ekan? Probeg 100 yurgan. 100 ming kilometr yurgan ekan probegi. Xo'sh, motor, karavka, moslar qanday ekan? Hammasi joyida. Hammasi joyida. Propan gazi bor aka bitta. Propan gazi bor. Ha, holatini ko'rsatib o'taman. Balonlar yangi. Salonlar ichi toza. 100 ming probegdan o'tgan ekan aziz obunachilarimiz. Yo'qsa, telefon qilib bog'lanasizlar. Gazel so'ragan muxlislarimiz bo'lsa marhamat. Balonlar ham yangi. Holati mana shunday. Zapaska balonlari ham bor. Bu yon qismlari ham toza. Ikkita propan gazi bor ekan. Ikki chekkaga bittadan.
Aka, propan gazlar nechtalik? 50 tadan 2 ta bor ekan, 100 ta ekan. Xo'sh, aka, bu necha pul bo'lyapti gazelda? 75 million. 75 million bo'lyapti. Sodda bo'ldim, yo'q aka? Yo'q. 65 millionga kredit bo'lsa sotasizmi? Yo'q. 65 millionni oshda sotasiz, ha? Xo'p, telefon nomeringizni aytib o'rgan aka. 267 90 nechilik? 90 lik. 267 25 55. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishlar beradilar. Shunday gazel avtomobili bor. Bo'rt uzunligini bilasizmi aka? 3 metr uzun. 3 metr. Qancha yuk olsa bo'lar ekan? 3 tonna. 3 tonna yukni bemalol olar ekan. Marhamat, Changam avtomobili Xitoydagi Burzavoy yuk mashinasi maydagina. Aka, bu yili nechinchi yil? 2014 yil. Qancha parabik yurgan? 149 ming parabik yurgan. Metan gazdami aka? Nechta metan qo'yilgan? 2ta 100 talik qo'yilgan, 80 talik. Bitta 65 talik, bitta 80 talik temir metan qo'yilgan. Holati, salon ichlari. Nikek, temir metallari, balonlar holati ham yangi, o'rtacha. Aka, buni qancha yuk oladi? Gruz paydayomiz qancha? O'zi 2.4, 2.5, 3 oladi. 2.4 ekan, 2.5, 3 tonna yuk olar ekan. Bu o'rta mana shunda. Uzunligi qancha bu o'rta uzunligi? 3.30 chistik. 3.30 chistik toza ekan. Yeni 1.65. Yeni 1.65 a'zolarimiz shunaqa Changam avtomobil Xitoydagi. Gaz qo'yilgan. 99 ot kuchiga ega ekan. Kelishtirib beradilar. Aka, telefon nomeringizni ayting. 93-lik 610 3040. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishda so'rayverasizlar. Marhamat. Kia Bong avtomobili. Mayda yuk tashiyotgan avtomobil Kia Bong ekan. Xo'sh, aka, yili nechinchi yil buni? 2008-yil. Qancha probeg yurgan? 500 dan oshgan probeg. Holatini ko'rsatib o'taman. Buni oldi balonlar katta bo'ladi, orqa balonlar mayda bo'ladi. A'zolarimiz salon ichini ko'rsatib o'taman. Balonlar mana kek. Holati yaxshi. Kia Bong avtomobili. Mana kek. Aka, yoqilg'i nima? Dizel. Dizel 100 da qancha edi salarki? 100 km'ga 8 litr yerken de orka balonlar mayda. Aka, gruz panyomi qancha buni? 1.200 standart ekan. Bort uzunligini razmen bilasizmi, yo'qmi? Orqalari, zapaskalari bor. 3.20 ekan, bu yon ham ochiladi. Xullas, holati mana shunday, Kia Bong avtomobili. Aka, sovra bo'ldimi, yo'qmi? So'rayapti. Nechi pul baho qo'yasiz, baho nima ekan? 110 million so'm baho qo'yaptilar. 80 millionga berasizmi, yo'qmi? Yo'q. Nechi pul bo'lsa berasiz? 100 dan oshsa beramiz. 100 milliondan oshsa berar ekanlar. Telefon nomeringizni ayting aka. 91-lik. 587. 27. 09. Shu akamizga bog'lanasizlar, shunaqa Kia Bong avtomobili bor. Qancha yuk oladingiz? Gruz padayini qaytarib yuboring. Standart 1 tonna 200, 4 tonnagacha oladi. Standart 1 tonna 200 ekan, 4 tonnagacha yuk olar ekan. Kazanera ham bor ekan tevada. Avtomobili Gruzovoy zil avtomobili. Xo'sh, yili nechinchi yilda aka? 91-yil. Motor karobkalar qanday edi aka? Zil ekan, o'rab qilingan ekan, holati zo'r. Ko'rsatib o'taman. Mana shu yerda hozir ishlov berish kerak. Holatini sizlar ko'rsatib o'taman, a'zolarimiz. Tarpedalar qilingan. Temir metani bor 8 ta. Balonlar holati 80% yaxshi. Zil, jizzax zili ekan. Xo'sh, nima qilingan? Oldi sotdi qilingan ekan, dokumentiga javob berishadi akamiz. Holat mana shunday, a'zolarimiz. Zil kerak bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar. Aka, qancha baho qo'yasiz? Puli qancha? 80 million so'm deyapsiz. 15 millionga berasiz kelin bo'lsa. Gaplashasiz. Telefon nomerini ayting aka. 93-lik 678 78 77. Shu akamizga bog'lanasizlar. Holati a'lo darajada, zil avtomobili. Nahadi.